Har bir jinoyati uchun har kim qilmishiga yarasha jazo oladi albatta. Afsuski yurtdoshlarimiz orasida o'zgalarning moliga ko'z tikib jinoyat biriktirayotganlar ham yo'q emas. Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumanida sodir etilgan o'g'irlik huquq-tartibot idoralarining sa'y-harakati bilan qisqa fursat ichida fosh etildi. Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanida yashovchi 3 nafar fuqaro o'g'irlik yo'li orqali mo'maygina daromad topish ilinjida oldindan o'zaro jinoiy til biriktirishadi. Ular bir oy vaqt oralig'ida tumanning Ko'nchilik mahalla fuqarolar yig'ini o'ramida joylashgan Ofiyat Lux chorvachilik fermer xo'jaligi binosiga g'ayriqonuniy ravishda kirishib, mazkur fermer xo'jaligi egasiga tegishli bo'lgan 10 bosh qo'y hamda 2 bosh qoramollarni yashirin ravishda talon-taroj qilishadi va hodisa joydan noma'lum tomonga yashirinishadi. Buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlaridek, ular sodir etgan qing'irlik ko'p o'tmay huquqni muhofaza qiluvchi idora xodimlari tomonidan fosh etildi. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan dastlab tergov harakatlari davomida 2 bosh novvoz hamda 10 bosh qo'ylar ashyo dalil tariqasida olingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan yuqoridagi fuqarolar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksimizning 221 moddasi tartibida ushlanib, ularga nisbatan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Albatta, har qanday jinoyatga jazo muqarrar, lekin nafsi hakalak otgan kimsalarga sharoit yaratib bermaslik uchun hamyurtlarimiz o'z mol-mulklarini yetarli darajada asrab avaylashlari, hushyor va sergak bo'lishlari zarur. Abduvohob Hamidov, O'tkirbek O'zganov, Yoshlar.